Hurmatli kuzatuvchilar, sizlar bilan muhim va quvonchli yangilikni baham ko'rmoqchiman. Endi Samarqandda klinikamizda dunyo darajasidagi Smile Pro lazer amaliyoti yo'lga qo'yildi. Bu lazerli korreksiyani eng zo'r usuli bo'lib, juda tezkor va og'riqsiz amalga oshiriladi. Ko'z to'qimalariga umuman jarohat yetkazmaydi. Tiklanish muddati juda ham qisqa. Siz endi aniq va tiniq ko'rish baxtiga xorijiy davlatlarga chiqmasdan turib, shu yerni o'zida, Samarqandda erishishingiz mumkin. Bu barcha imkoniyatlar, albatta, bizni klinikamizda o'rnatilgan Vizomax 800 apparati yordamida aniq va xavfsiz amalga oshiriladi. Bizning Choriqul Shaymatov Gavhari klinikamizda endi to'rt xil turdagi lazer korreksiya amaliyotlari amalga oshiriladi. Birinchisi, demak, transferka amaliyoti, lezik amaliyoti, femtolezik amaliyoti va bundan tashqari, eng asosiysi, eng zamonaviy Smile Pro amaliyoti amalga oshiriladi va tanlov sizning qo'lingizda. Ko'zingizni ishonchli qo'llarga topshiring. Choriqul Shaymatov Gavhari klinikasi. Sizni ko'rishingizni tiklash bizni mas'uliyatimiz.